Avvalambor assalomu alaykum aziz Facebook do'stlar, qadr do'stlar, ko'ngil do'stlar. Mana bugun biz ajoyib akamiz, dilkash akamiz bizni o'sha tumanimizni bir faxri, mehnatkash bir insoni, o'sha juda ham ko'pchilikka o'zlarini yordami tekkan vaqtida mana hozir ham shunday odam o'rganib qoladi o'zi hayotida. Mana bekor o'tirmaydik. Mana shu yoshda ham mana biz qatori Facebook'da, yoshlar qatori Facebook'da juda ham faol akamiz. Mana xonadonlardamiz. Mana bugun Ibrohim akamni yo'qlab keldim. Ulug' kunlardamiz. Hamma narsani bir yaxshilikka yoyish kerak-da. Hattoki insonning ismida bitta harf bo'lsa ham payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning ismlariga uyqash bo'lganligi uchun odam shundan ham bir umidvor bo'lish kerak ekanda, kimdir shunaqa deyishganida bir Hoshimjon, mana Ibrohimjon, mana akamiz Mirzo Karim, endi ikkita shuning uchun yaxshi kunlar bilan tabriklayman. Yaxshi kunlarda yaxshilarni yo'qlash yana ham yaxshi. Mana vodiyga kelib qolganmiz, Bo'yda tumaniga, yangi qo'rg'on mahallasiga. Mana shu ko'chadan albatta shunday o'tib ketolmaymiz, chunki bu inson ham har bir insonga shunday shunchaki e'tibor, shunchaki qaramaganda, e'tibor bilan qaragan, ko'ngliga qaragan o'sha qancha insonlar bu inson qo'lidan o'zlarini ishini bitirgan. Shuning uchun haligi insonni faqat yordami yoki bir o'sha foydasi tekkanda yo'qlash emas, balki albatta mana shunaqa faxriy kunlarda nafaqaga chiqqanda ham, bemor bo'lganda ham yo'qlash biz musulmonlarimizni ham qarzi ham farzi. Endi hozir ko'p gapirsam minnat bo'lib qolmasa, Ibrohim aka o'zingiz yaxshimi? O'zingiz gapiring aka, ko'p gapirib yubordingiz siz oldingiz. Rahmat Mirza Karim. Xudoga shukur, Xudoga shukur. Yana bir bor ko'rishib turibmiz. Avvalo xonadonimizga tashrif buyurganlaringiz uchun Hoshimjon, sizga ham, Mirza Karim, sizga ham boshimiz osmonga yetdi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Barcha aziz muxlislaringiz va muxlislarimizga ham ushbu ro'za ayyom kunlarda, ulug' kunlarda, aziz kunlarda barchasiga sog'lik, salomatlik, tinchlik, xotirjamlik tilaymiz. Bugun yana 12 aprel, yaxshi bilasizlar, mana shu O'rta Osiyoni yulduzi, umuman mana shu turkiy zabonni faxri bo'lgan Sheral Jo'rayevni tavallud ayyomlari. Tabriklaymiz Sheral Jo'rayevni muxlislarini va barcha do'stlarimizni. Va yana 12 aprel, endi insoniyat koinotga parvoz qilgan kun. Agarki Yuriy Alekseyevich Gagarin mana shu parvozda bir insonni shu parvozga olib chiqqan bo'lsa, koinotga, insonni ko'nglini koinotga olib chiqqan inson albatta Sheral Jo'rayev. Mana shuni ulug' kunda ko'rishib turibman do'stim. Yana bir narsa, Mirza Karim hozir kosmosga olib chiqqan deb aytdingiz. Men bitta narsadan o'qisam bo'laman, yaqinda o'zlariga ham aytdim. Solijon aka kosmosga chiqib shu yer ekani qo'shiqlarini eshitgan bo'lsa, 1983 yil Mongoliyada xizmatda, armiya xizmatida, o'sha yerga magnitofonda olib ketib, shu yer ekani qo'shiqlarini o'sha rusiy zavonlarga ham, turkiy zavon safdoshlarimizga ham tarjima qilib eshittirganman. Shundan xursandman. Bugun nasib etsa, Xudo xohlasa, muxlislarimizga Sher akamni bugun tug'ilgan kunda tadbirlarni albatta havola etamiz, yoritib boramiz. Bugun erta to'liq beramiz hammasi, Xudo xohlasa. Mana boya Mongoliya haqida gapirdingiz, mana shu Mo'g'ulistonni Ulan Batiridan hurmat qilgan mana biz Botir o'rtog'imiz Hoshimjon Mongoliyadan hurmat qilishgan. Choyildaman. Albatta boya bir do'stlar qadrdonlik haqida she'r dedingiz, endi mana shu birgalashib turganimizni o'zi bir qadrdonlik timsoli. Va yana bir gapingiz bor, yangisidan bormi deganingiz, yangisi kecha yozdim, ishonasizmi? Hali o'zim ham yaxshi bilmayman buni oxiri qanaqaligini. Yangilar bar davom bo'laversin. Rahmat, bir birimizni unutmaylik. Bir sevgi haqida. Suratda bor oymisan, chiroyingdan kapsanmi, sim ko'tarib qo'ymaysan, meni unutyapsanmi? Lol edim men, hamon lol,
Alif edim endi dol. Qon qilmayin ayta qol, meni unutyapsanmi? Hayolingni bo'lmasdan, o'lib bo'ldim o'lmasdan, bilib yoki bilmasdan meni unutyapsanmi? Dunyo biri kam biroq, umid dilga sham chiroq, kimga nima g'am biroq, meni unutyapsanmi? Uzilib tushgay samo, boqaman telbanamo, o'zingni ko'rmay ravo, meni unutyapsanmi? Gullar tutdim, gullar tutgandim dasta, ishq to'la yurak hasta, sezdirmay asta-asta, meni unutyapsanmi? Qachon ham hayol surding, dil qotirib ulgurding, mudhish ishga qo'l urding, meni unutyapsanmi? Bag'rim firoq tilmasin, do'stu dushman bilmasin, senga qiyin bo'lmasin, meni unutyapsanmi? Azobli mirzo kuni, qaysi mehrimni xuni, bekor qilyapsan shuni? Meni unutyapsan. Chiroyli shu. Tamam. Chiroyli qo'shiq ham bo'ladi bu hali. Inshaalloh. Xudo xolasi. Inshaalloh. Do'stim kam gapiradi, ko'p ish qiladi, lekin hozir ham bir har zamonda she'rlar bitib turadi, lekin ta'siri juda kuchli. Yaxshi she'r yozadi bu Hoshimjon ham. Juda xursandmiz. Do'stlar, albatta ijodimiz oz bo'lsin, soz bo'lsin, lekin do'stlarimiz ko'p bo'lsin. Yaxshi kunlarda albatta yana ko'rishlik nasib qilsin. Rahmat aytib olasiz.